Ba'zan raqamlar biz o'ylaganimizdan da ko'proq ma'noni anglatishi mumkin. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 41-modda. Har kim bilim olish huquqiga ega. Bepul umumiy ta'lim olish davlat tomonidan kafolatlanadi. Maktab ishlari davlat nazoratidadir. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 117-modda. O'zbekiston Respublikasining fuqarolari saylash huquqiga egadirlar. Har bir saylovchi bir ovozga ega. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 46-modda. Xotin-qizlar va erkaklar teng huquqlidirlar.